Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz muxlislar, aziz kuzatuvchilar. Bugungi xizmatimiz Namanganda. Biz doim shu Namanganga yo'limiz tushsa, xizmatga kelsak, shu baliqxonaga kelamiz. Baliqlari juda ham zo'r. Mana biz ataylab без соус заказ qildikki, juda ham ta'mi Maza qilib yedik. Nizomjon, biror nima gapirib qo'ying. O'tgan safar ham shu yerda O'tgan o'tiruvdik. safar ham mana shu choyxonada o'tiruvdik, baliq yedik, baliqlari juda zo'r edi. Dilmurod akam yana mehmonga taklif qildi. Dilmurod akam ijodiga omad tilaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Endi maza qilib bugun baliq zo'r yeymiz. Zo'r istoriyalar, videolarni Albatta, kutib Xudo qolinglar, xohlasa. qo'yamiz. Mana jamoamiz bilan. Qani, yoqimli ishtaha. Olinglar. Bismillah. Mirzabek, va narsa gapir muxlislarga. Haligi qo'shiqdan keyin muxlislaringiz ko'paydida sizni ham. Gitler kaput desam. Gitler kaput, ha. Gitler kaput desang ham.